Assalomu alaykum. Man Fan Master korxonasining ustasiman. Bir oylik intensiv kursimizga taklif qilmoqchiman. Bu kursda siz MIG-MAG va MMA elektrod payvandlashni real ustaxona sharoitida o'rganasiz. Bir oy davomida har kuni temir bilan ishlab, qo'lingizni pishirasiz. Nazariy darslar sizga har kuni onlayn video, rasm va konspektlar ko'rinishida beriladi. Kechqurun esa o'tilgan mavzu bo'yicha majburiy test topshirasiz. Kurs tugagandan keyin siz yolg'iz tashlab qo'yilmaysiz. Sizga 3 oy davomida onlayn qo'llab-quvvatlash beriladi. Yaxshi o'qigan va intizomli bo'lgan o'quvchilarga esa O'zbekiston, Rossiya va chet elda ishga joylashish imkoniyati yaratiladi. Kurs yakunida siz 75 ta davlatda tan olinadigan sertifikat olasiz. Bu sizga ish topishda katta ustunlik beradi. Agar siz vaqtni bekorga o'tkazmasdan haqiqiy kasb o'rganib pul topishni xohlasangiz, Fan Master kursiga taklif qilamiz. Hozir yoziling. Joylar cheklangan.